Lekin zo'r bo'ldi. Kayf bo'ldi. Boqoljon qarindoshingiz bo'ladi. Uzoq. Ha, amakingizlarmi? Ha. Boyagi odatlari yomon ekan. Ortiqboyevga anaqa yiqilib, Yomon odatlar. O'shaning uchun hamma yomon ko'radi. Ha. O'sha odat uchun bo'lmasa o'zi yaxshi odam. Yo yomon Faqat emas. Odati yomon. odati yo'q. Mana shu jalab. Ne unaqa? Bilmayman. Bu ota kasb. Ha, yo'q. Ota kasb. Chatoq. Ota odatlari bor jalab. Qichiq bo'ladi. Mahalladan ham shuning uchun ketgan bo'lsalar kerak mani. Mahalladan mana shuning uchun ketib qoldilar. Ha, Manimcha. shunaqa. Kimga bunga kingillashib gap Kelinlar otib. chiqadi iltimos qilib nimadir. Qani oldi ey lekin. Chiqarlar-da. Yotdi shoxim. Ha. Mandarin. Yo chiqmaydi deb o'ylaysiz. Chiqadi Mandarin. jalab. Mandarinni bundoq Ha. qilishing. To'g'rimi? To'g'ri. Men endi nimaga ketganimni bilmayman, lekin men shuni deb o'ylayman. Shuning uchun. Ey, ana buni anaqa joyi shu. O'ta yomon odam emas. Ha, kim kirsa darrov chiq qiladi. Shunaqa. O'zini ani dardi bilan kirsa, Davay. o'ralla gap otaveradi. Shunaqa Ko'p odatlari bor ekan, yo'q ko'p emas ekan. odatlari bor. Sikkaman lekin bori hammasini deydi. Ha, ko'p odat. Keyin ani pixona qilsalar ham mayli jalab ani. Odat Gapirar odat ekanlar-da, odati bilan anunga- qo'shaman deng. Anunga mamin dedim, maminga anaqa qildim, anuni maminisiga oldimga kelib o'tirib oldi, anu qildi, mami qildi degan gap ko'paytirar ekan. Kimga nima deydi bilmayman. Lekin Qaynashini qarang ey. lekin o'ylaganimda yaxshimizku. Ulfatda bular. Peshan ekan bilan. Ha. Billa o'qiydi ikkovi. Ha. E hozir yeyishmayapti. Ya yeydi hozir ham. Ya bekitadi. Ha, bekitadi. Oldin. Oldin ochiq yeydi. Ha, oldin. Hozir bekitib yeyishadi. Ha, hozir yeyishgan ekan. Ha? Shunaqa. Hozirgi piyoz kam bo'lmadi. Eshon akam Ha, har bir holda ikkita insofli, so'roq. yaxshi odam Eshon akam. Eshon akam yaxshi. Zo'r odam. Ahmad aka zira solmamizmi? Zira. Yo'q, yo'q, hali bor. Sip tursangiz solamiz Hali bor. uni ham. Rasm yo'q. Anaqa yutishga qarab qilinyapti. Yaxshi. Hozir bitta piyoz Yutishga qarab. Eng Bitta piyoz o'z eng kattasi. O'sha, men o'sha Ol mana bu. Qilayotganim bor. Menyuda bor hamma narsa. O'g'radim hammasini topib. Boradi, boradi. bunaqa odatlarni qatdan payqab qoldingiz? Ya bizni yoshlikdan bilamiz aka. Biz ham qo'shni, ham Amaki. amaki. Qatdan bilmaymiz aka. Jala anaki Bizni bilmasak kim biladi aka? Anaki ko'takan. Bizni bilmasak kim biladi? Ol mana buni, ol mana buni. Eng yomoni maqtanishlari ekan, o'sha joyida qolib ketmas ekan. Ha, ko'ch ekan. Kimgadir gap Ana otarlarmi, o'shanisi qichuv yomon. qilarlarmi? Mayli endi o'zlarining ishlari, birga bir qolganda nima bo'qiysa yeydi odam. Ko'p to'g'ri. Birovga Faqat, gapirish ha, kerak. ko'chaga chiqib gapirishlari yomon ekan. Man Ko'p olasiz, shu falonchi o'shanisi yomon. keldi. Anaqa ekan, mana bunaqa dedi. Ko'rib qo'ydim uni. Ko'rib qo'ydim, devor urar. Ha, devor urar. Ko'rganmi, ko'rmaganmi? Nima qo'yib beryapsiz? Ha, yerda bor Mana ekan. shu bola, mana shu bola video Assalomu tushsin, alaykum. Hurmatli ulfatlarim, assalomu alaykum. Yaxshi ko'radi. Ahmad akam, Ya, shef povar. Mana shularni shu bola Qo'l shunaqa ostlarida erkaklar Katta bo'ladi. lavozim berib yubormay turing. Hali. Ko'ryapsiz, ani choxini arenda berib yuborganman. qo'l ostlarida ishlab turib, mana ham endi mana qarang mana ishlashini qarang mana voy mana qarang. Ana Jahonboy. Bo'ldimi? Tugadimi? Sizga ham yetib borgan ekan deydi bunaqa gaplar. Sizga keyin borgan biz oldin bilardik. Sizga oxirida Keyin keldik-ku, kelgan. jalab. Keyin kelgan. Biza oldindan Biz bilardik. o'zi ishimiz yo'q edi bu odamni. Shuning uchun bundoq nomiga bundoq qilaman, bo'lib ketaman. Va shu tobim yo'q qolganiga gaplash. Qoning isqirtmi deyman a? Kim? Qoning, qoning. Nega? Amaki mana shunaqa ishlar qilibdi-ku. Bizni amaki unaqa qilmaydi-ku. Amaki bo'lganda hamchi, Ha. через amakida. Ha, через Qonga Через turtdi trippizni. Qonga turtdi qildi. Amaki, amaki. Misol uchun mana amakilar aytaman-da. Amakilar, sani amakingmi qanaqa amaki? Yo'q, mana qara. Yo, yo, raisdan gapiring, rais do'sti gapiryaptilar. O'shali amakisi bu. Adamni amakilarini o'g'li bor. Zato qon bittada. Yo'q. Ota tarafdan qon Yo'q, yo'q, bittami? yo'q. Ota tarafdan. Onasiga tortgan o'g'li. Otasi kim? Ya otasi yaxshi odam, otasi yaxshi odam. Ha, otasi olim ekanmi? Otasini yo'q, yo'q. Otasi olim akani Soling anaqasimi, yana. qonimi? Qaynayotgan joyi, qaynayotgan joyi. Ha, to'g'rimi? Akilingni bo'lgan bu Первый da bor. Manda ko'rganmiz ham shunaqa variant. Ko'rib, ko'ryapman o'zi aka, ko'ryapman, bor. Aka, $1000 berib qo'ydim, jalab. $1000. Hozir. Mana ularni bitta Mana odam. shunaqa odatlar Mana, bor mana uchun odam, ishdan mana. ketdi bu amakingiz. Ha, bilaman. Xafagarchilik yo'q. Kim kim qatnashdi, kim faol qatnashdi, kim orqa boratdan nimadir qildi. Shunaqa narsalardan manimcha ketib qoldi. Shunaqa, shunaqa. Bosh rollarda Ha, bilmayman, lekin bilaman shu mana shundan ketganini. Boshqa narsadan siz ketmagan. ko'p narsa bilasiz, aytmaysizda hozir choyxonada. Секретный bo'ladi ular. Bu секретный emas bu. Bu jala SMG ishlaydi. Kod bu bor. Ha, rostdanmi? Ha, pulni oladi-da. Ertaga yozadi-ku kimdir. Yozsa bo'ldi, bu o'zi bunda bunda lak bosib borib Lekin mana shu yo'qotib SMBda o'tirganlar borku, bir onangizki o'zimni qamab uyimga kelib titkilaganni ikkinchi etajda o'tirgan bir oltita kabinetdagi tergovchi bolalarni bir ikkitasini anu bemalol olib borib anaqa qilib yubordiku, lekin bir ikkitasini ochiq qilib yubordik xotinlarini borib boshqa unaqa qilmagin deb. Ha, yoshlik paytda nima bo'qli yevormaganmiz-ku, oddiy odam bo'lsak ham. Lekin hozir apasini. Ha. Bitta шампанский ho'platib qo'yardik, o'zi anu bo'g'imlari bo'shashardi. Chiqarib bo'g'im bo'shashardi deydimi? To'g'ri. Kayf oshmas, bo'g'im bo'shashardi. Keyin o'zi Шампанский bo'shashardi. Sizni qachon bo'g'imiz bo'shaydi? Aka, $1000.